Payg'ambarimiz Muhammad alayhissalomdan keyin nimani, imperiyani, ya'ni islom imperiyasini to'rtta xalifa boshqargan. So the Imperium of Islam. O'shalar uchinchisi Usmon roziyallohu anhu bo'lgan. O'sha xalifa Usmon davrida Qur'on ko'chirtirilgan. So this Quran was Yettinchi asrda. copied in the 7th century by Ikkinchi yarim. Okay. Ha, bundan beshta, ayrim rivoyatlarda oltita ko'chirilgan deydi. Keyin qolgan beshtasini xalifalikni katta katta shaharlariga yuborilgan, ya'ni hamma musulmon bo'lgan odamlar shu asosida Qur'onni o'qisin deb. Bittasi xalifa Usmonni o'zida qolgan, bir donasi. The one. Okay. Ha, u kishi o'sha Qur'on, mana shu Qur'onni o'qib o'tirgan paytida fitnachilar bostirib kirib, u kishini orqasidan qilich urgan va qoni shu Qur'onga sachragan. Mana shu Qur'onda o'sha qon izlari bor. Buni 2000-yil UNESCO haqiqiyligi, asl nusxa ekanligi haqida anaqa bergan, sertifikat bergan. Okay, amazing. And this was in which century, you said? Seventh. Seventh Yettinchi asr. century. Yettinchi asr. And that was in Uzbekistan? Qaysi territoriya, qayerda? Bu Makkada bo'lgan. In Mecca. Saudiya Arabistonida. Okay. O'zbekistonga kelib qolish tarixi shu Amir Temur Turkiyani borib bosib olgan paytda o'sha yerdagi nimalar bilan olib kelgan degan gap. Okay. And when was that, also U seventh? qachon kelgan? 15 asrda. In 15th century. 15th century. Amir Temur haqida He took the book and he brought it to Uzbekistan. Yes. Okay. Xo'ja Ahror Valiy degan shayx ham o'tgan, o'sha olib kelgan degan gap ham bor. Okay. And the first Renaissance was in which Birinchi Renessans nechinchi yil bo'lgan? Birinchi Renessans 8 asr bu boshlangan. 8 asrni 8 asrni o'rtasidan, 8 asrni o'rtalaridan уже bizda birinchi Renessans gullab yashnashni boshlagan, to 10 asr, 12 mo'g'ullar bostirib kirgungacha bo'lgan, 12, 13 asrgacha. So from Ibn Sino, Beruniy, Xorazmiy, shu kabi olimlar yetishib chiqqan. So during the first Renaissance, yes. Ibn Sinoni Medicine. taniydi, Ibn Sino. It's Avicenna, Avicenna, Avicenna. Medical. Medic. Avicenna was also doing that. Xorazmiy nolni kashf qilgan, nol sonini kashf qilgan matematikada. O'sha nol kashf qilgandan keyin mana shunaqangi kameralar, mobil telefonlar ishlashiga u anaqa доступ ochilgan. Beruniy Yerni globusini yaratgan. Yeah, of course. U bir joyda o'tirib topgan shu narsani. O'tirib yulduzlarga qarab topgan. With He the stars. discovered it with the stars. Yes. И keyin, masalan, Yerni o'lchamini qanchadir bir 50 kilometrgami, nechadir kilometrga adashgan hozirgi Yerni gradusini o'lchaganda. Bitta xonada o'tirib aytgan. Bitta xonada o'tirib Just ishlab. with the stars. Да. Yeah. You will see Computer the is- globus now. Okay. We have to go on. Let's go.